ayni kunda yurtimiz bo'ylab davom etayotgan yashil makon umumiy loyihasi doirasida viloyatimizda ham keng ko'lamli tadbirlar amalga oshirilmoqda galdagi lavhamiz shu haqida yashil makon loyihasi bugungi kunda umummilliy harakatga aylanib tabiatni va ekologik muhitni muhofaza qilish ko'kalamzorlashtirish ishlarini jadallashtirish hamda yashil maydonlarni kengaytirish maqsadini qamrab olgan loyiha doirasida navoiy shahrida ham keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda jumladan hududdagi mavjud mahallalarda aholi va faollar hamkorligida hasharlar tashkil etilib mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilmoqda bunyodkor mahallasida bo'lib o'tgan ana shunday tadbirda nuroniylar mahalladagi hokim yordamchilari va aholi hamkorligida ko'p qavatli uylar atrofi obodonlashtirilib 200 tubdan ortiq qayriog'och gujum olma olcha ko'chatlari ekildi bahor mavsumiga mevali daraxtlar ekkan edik mana domla tarafida ko'karyapti Meni kuz vaqtiga ham chiqib to gujum daraxtlari ekib boshlandi bunyodkor mahallasi keksalari nuroniylari chiqib meni yoshlarga ibrat bo'lib daraxtlar ekdik meni ko'rsatdi. albatta ekilgan ko'chatlarni parvarishlash sug'orish tizimini yo'lga qo'yish ham muhim sanaladi shu bois qaysi bir hududda ko'chat ekilsa unga mas'ul biriktirilib nihollarni parvarishlash uchun oqova suv resursi va mineral ozuqalari bilan ta'minlanmoqda mahalla raislari bugun o'zlari bosh qosh bo'lib turib hududlarda hokim yordamchilari bilan birgalikda o'rmon <laughs> xo'jaligi tomonidan bepul berilgan manzarali daraxtlarni olib kelib hududni o'rganib chiqib hudud qayerga maqsadga muvofiq bo'ladigan bo'lsa o'sha joyda daraxtlarni o'tkazilyapti daraxtlarni o'tkazishdan asosiy maqsad bugungi kunda hududda yashillikni targ'ib qilish va toza havoni ta'minlab berish tabiat musaffoligini saqlash bu hasharlar turli mahallalarda ketma ketlikda hasharlar uyushtirib kelinyapti bu kabi amaliy ishlardan ko'zlangan maqsad xalqimizga xos ezgu fazilatlarni qadrlash ezgulikni yoshlar qalbiga singdirish mahallalarni ko'rkam ko'rinishga keltirishdan iborat ayni jarayonda Құзгі көтшәт екіш ішләрі қызғында вомет мұқта.